Assalomu alaykum mijozlar. Mana hozir Quvon savdo markazining motobloklari yetib keldi, xudo xohlasa. Mana King Max motoblogimiz 960 lik 190 motorli, benzinda, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Gabariti ham kattaroq kelgan. Mana bu motoblogimiz Protex firmani motoblogi bo'lib, bu 170 ot kuchi, 170 motor, 7,5 ot kuchi. Ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol, sifati zo'r. Hamyonbop. Mana bu dizelli 5 ot kuchli motoblogimiz. Bu ham King Max firmaniki. Juda zo'r. Motor 173. Ko'rishlaringiz mumkin. Sifatiga bemalol 1 yil, 2 yil garantiya bera olamiz. Bu generatorlarimiz invertorli. Bular